Jahongir Otajonov Ozoda Nursaidovaning audiosini xalqqa oshkor qildi. Piar qilmang, xullas de. Sizga emas piar qildi Jahongir. Tushuntira oldimmi? Qonuniy javob berasiz shu. Men siz bilan adabda aytib o'tirmaymanmi? Ikki xonanda o'rtasidagi tortishuv keskin tus oldi. Endi Jahongir Otajonov Ozoda Nursaidovani sudga berishi mumkinligini aytdi. Hozirgi holatda agar bunday olib qarasa, o'zi men o'sha sudga berishim mumkin bo'lgan holat bor bo'ldi. Mojaroga sabab bo'lgan samarqandlik bola video murojaat bilan chiqdi. Jahongir Otajonov aytgan o'sha samarqandlik bola Men bo'laman. Hayajon juda kuchli bo'lganman. Agar Jahongir Otajonov rostdan ham masxaraboz bo'lganda xalqning ko'nglidan bunchalik joy olmagan bo'lardi. Videoni boshlashdan oldin savol. Xo'sh, musiqiy shoularda hakamlik qilishga sizningcha ko'proq kim munosib? Jahongir Otajonov yoki Ozoda Nursaidova? Fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Albatta, videoga bittadan like bosish esingizdan chiqmasin. Unda biz boshladik. UzGlobal TV. Jahongir Otajonov Ozoda Nursaidova bilan Instagramdagi shaxsiy yozishmalari va xonandaning ovozli xabarini xalqqa oshkor qildi. Ozoda Nursaidova Otajonovga yuborgan ovozli xabarda PR qilishni bas qilishini, intervyuda aytgan so'zlarini obro'sizlantirish deb hisoblagani va jinoiy javobgarlikka tortilishi hamda sudga berishini ta'kidlagan. Men siz provokatsiyalaringizga uchmayman, siz provokatsiyalaringiz bu. Bilasizmi, men qanaqa chaqiriqlardan o'tganman. Lekin bu narsa boshqalar ham qilgan bir paytlar u narsalarni. Solda endi. PR qilmang, xullas de. Sizga emas PR qildi Jahongir. Tushuntira oldimmi? Qonuniy javob berasiz shu. Men siz bilan adabda aytib o'tirmaymanmi? Ya'ni, obro'sizlantirganingiz uchun qonuniy javob berasiz bo'ldi. Men siz bilan PR qilib o'tirmaymanmi? Quruq safsatani gapirmang. Siz hech qanaqa o'zbek shou biznesiga jon kelayotgan joyingiz yo'q. Siz prosta o'zingizga PR qilasiz. Men zato audio gapiryapman. Men qo'rqmayman, tushuntira oldimmi? Nima sudga bersa shtraf to'laysin? Hozirgi holatda agar bunday olib qarasa, o'zi men o'sha sudga berishim mumkin bo'lgan holat bor bo'ldi. Lekin unaqa past ketmaymanmi? Men nimani o'ylaganmanki, uni o'zlariga ham yozdim. O'shanda biz musiqachi o'laroq faqat ijod qilib, uni orqasidan foydalanishimiz, musiqani nazoratini ham o'ylashimiz kerak degan maqsadda bu gaplarni gapirganman. Endi hozir men ko'p gapirsam kibr deb o'ylashadi. Zotan menga shaxsan qaysidir san'atkordan foydalanib, uni nomidan foydalanib, PR qilishga zaruratim yo'q to'g'risi. Kelishmovchilik avj olgan pallada esa bu mojaroga ana shu musiqiy shouda ishtirok etgan samarqandlik bola ham qo'shildi. U Ozoda Nursaidova hamda uning singlisini Jahongir Otajonov haqidagi fikrlarini keskin qoralab, aslida o'zbek shou biznesidagi barcha san'atkorlardan yaxshi qo'shiq ijro eta olishi mumkinligi bilan maqtangan. Jahongir Otajonov aytgan o'sha samarqandli bola artist loyihasida omadsiz chiqishi bilan Rafiq Shohjahon Samarqand viloyati. Taniqli joy yo'q, ozgina hozir eshitdim. O'zi bu muzikani tanlamagan boshqa boshqa musiqani. Men bo'laman. Hayajon juda kuchli bo'lganman. Bugun internetda juda ko'p Jahongir Otajonov haqida negativ fikrlarni ko'rdim. Ozoda Nursaidova va Jahongir Otajonov o'rtasida kichik kelishmovchilik hosil qildi bu intervyu. Bitta samarqandlik bolamni ko'p ko'rdim Instagramda. Bola bechora nima deyishini bilmasdan, men o'zi boshman tanlamadim. Menda savol tug'iladi. Qaysi yetki bilan bular bu bolani hujjat qildi? Ozoda Nursaidovaning singillari bunga javoban, sen masxara bossan. Endi men bitta gap aytmoqchiman. Agar Jahongir Otajonov rostdan ham masxara boz bo'lganda xalqning ko'nglidan bunchalik joy olmagan bo'lardi. Va men sizga xalqni ko'nglidan joy olgan san'atkorligini isbotlash uchun mana shu videoni qo'yman. Hozir kommentariyaga kiring, Jahongir Otajonov haqida qancha yaxshi fikrlarni o'qiysiz. Va men tan oladigan san'atkor ham jonli ijroda eng zo'r kuylaydigan san'atkor men uchun bu Jahongir Otajonov. Gapimni oxirida shu gapni ayta olamanki, men agar kuylaydigan bo'lsam, O'zbekistondagi любой san'atkordan o'tib ketishim mumkin. Gapning isbotini men Instagramda qo'yishim mumkin. Har bitta kuylagan qo'shig'imni Instagramda qo'yib boraman bundan keyin. Masalan, Jahongir Otajonov intervyusida Munisa Rizayevani ham musiqiy shoularda hakamlik qilishga noloyiq deb hisoblagan. Ammo Rizayeva bu masalada pachakilashib ham o'tirmadi. Gap-so'zlardan holaligicha qoldi.
Menimcha bunday vaziyatlarda o'zining haqligini isbotlashga urinishdan ko'ra shunchaki e'tiborsiz qoldirgan afzalroq. Chunki asl san'atkorni xalq o'zi tanlaydi va bahosini beradi. Xulosani esa o'zingizga qoldiramiz. Bizni kuzatib boring, kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun esa obuna bo'lishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling.